Moskvada dron hujumi oqibatida 12 kishi jarohat oldi. Yaqinda bu o'tgan shu to'q fermasidagi mushtlashuvdan keyin politsiya qo'shimcha tekshiruvlarni boshladi. Sankt-Peterburg byudjeti migrantlardan keladigan 8% daromadini yo'qotdi. Moskvada kuryerlarga qarshi politsiya tekshiruvlarini boshladi. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun 24-may odatdagi migrantlarga oid yangiliklar, xabarlarni hozir birma-bir qisqaroq va soddaroq tilda aytib o'taman. Moskvada neftni qayta ishlash zavodida dron hujumi oqibatida 12 nafar qurilish ishchisi jarohat oldi. Ular orasida mehnat muhojirlari borligi ham aytilyapti. Do'stlar, shu o'rinda bir ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Ya'ni siz Rossiya hududida, ayniqsa Moskva shahrida so'nggi paytlarda ko'ryapmiz, qo'shni Ukraina tomonidan har xil dronlar uchib kelyapti. Shunga o'xshash hodisalarni tasvirga olmang, videoga saqlab, o'sha telefoningizga saqlab olmang. Bu uchun javobgarlik mavjud. Bu chet el fuqarosi bo'ladimi, Rossiya fuqarosi, mana shunday ma'muriy qoidabuzarlik to'g'risidagi bayonnoma rasmiylashtirishlari, biz chet el fuqarosimiz-ku endi. Bu yerda bizni sababsiz mana shu mamlakatdan chiqarib yuborishlariga bu sabab bo'lib qoladi. Shuning uchun joylarda ehtiyot bo'linglar. Mana shunaqa hodisalarni ko'rib qolsalaringiz, telefoniga tortib olib, uni telefonga saqlab yoki ijtimoiy tarmoqqa kelajakda joylash maqsadida suratga tortmanglar. Hamda bu o'tgan shu to'q fermasidagi ommaviy mushtlashuvdan keyin politsiya qo'shimcha tekshiruvlarni boshladi. Bu tekshiruvlarda 10 dan ortiq ish beruvchilari ham tekshirildi va ularning joylarida tintuv o'tkazildi va hujjatlarni tekshirish uchun olib ketildi. Bu reydlar yaqinda parrandachilik fabrikasida ommaviy mushtlashuvdan keyin boshlandi. O'sha mushtlashuvda O'zbekiston fuqarolari ham bor edi. Ba'zi birlar mamlakatdan chiqarib yuborildi, ba'zi birlariga esa mana shu qo'llarida o'stir qurollar bor deya jinoiy ish qo'zg'atildi. Shuning uchun joylarda ehtiyot bo'linglar. Mana shunga o'xshash ommaviy mushtlashuvlarga duch kelib qoladigan bo'lsangiz, bundan o'zingiz olib qoching. Iloji boricha bunday holatga tushmaslik uchun aralashmang, konflikt kelib chiqadigan situatsiyalarga. E'tiborsiz qoldiring. Mana yuqorida aytganimdek, kishilarga nafaqat bu mamlakatdan chiqarib yuborildi, balki ba'zi bir kishilarga uzoq yilga qamoq jazosi tayinlanishi uchun jinoiy ish qo'zg'atildi. Sankt-Peterburg byudjeti migrantlardan keladigan 8% daromadini yo'qotdi. Sankt-Peterburgda chet el fuqarolari sezilarli darajada kamaydi. 2026-yil 20-may holatiga ko'ra shaharda rasman ishlayotgan shu 243 ming muhojir bor. Bu o'tgan yilga nisbatan ancha oz. O'tgan yil bu yerda rasmiy ishlayotgan chet el fuqarolari soni 371 ming kishi bo'lsa, bu yil shu 243 ming kishiga kamayib ketgan. Shu yil o'tkazilgan 1200 dan ortiq reyd davomida bir necha qoidabuzarliklar aniqlangan, jami 45 mingdan oshiq kishiga jarima solingan. Bu o'tgan yilgi ko'rsatkichdan 15% ga ko'p degani. Shuningdek, sudlar va politsiya 5200 dan oshiq chet el fuqarolarini mamlakatdan majburiy chiqarib yuborish to'g'risida qaror qabul qilgan. Bu haqida fikrlaringiz bo'lsa, video ostida qoldiringlar. Men o'qiyman. Har bitta fikrlaringiz men uchun qiziq. Moskvada kuryerlarga qarshi politsiya tekshiruvlarini boshladi. Tekshiruvlarda alohida e'tibor quyidagilarga qaratiladi: qizil svetofordan o'tish, piyodalar o'tish joylarida harakatlanish va piyodalar yaqinida xavfli haydash va peshexodlarda shu ko'pchilik qiladigan xatodan politsiya foydalanib qoladi. Ya'ni ko'pchilik bilmaydi, shu peshexodni perexodda skuter egasi, velo kuryerlar unga yashil chiroq yonib turgan bo'lsa ham skuterni to'xtab, undan tushib piyoda harakatlanish kerak. Ko'pchilik do'stlarimiz buni bilishmaydi-da, buni oqibatida mana shu ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirishga sabab bo'lib qolishadi. Ya'ni shu menga yashil chiroq yondi, undan endi men velodaman, skuterdaman, o'tib ketsam bo'lar ekan deb bunaqa jarimalar chet el fuqarosiga 3 yil ichida 2 marta undan ortiq marotaba rasmiylashtiriladigan bo'lsa, ma'lumotni aytmoqchiman, Rossiyaga kirishga 3 yilga taqiq qo'yilishiga sabab bo'lib qoladi. Shuning uchun joylarda ehtiyot bo'linglar, ogoh bo'linglar. Yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilinglar, ayniqsa kuryerlar mana shu veloda, skuterda harakatlanayotgan. Do'stlar, sizlarga tayyorlagan hafta davomidagi yangiliklar shulardan iborat edi. O'ylayman sizlarga kerakli va manfaatli bo'ldi. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Keyingi yangiliklarda, xabarlarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Salomat bo'linglar.